Mana 2 yildirki davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan yurtimizda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida mislsiz darajada obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Xalqimizda bog'i borning bahori bor deb bejizga aytilmagan. Ko'klam nafasi kezib yurgan ayni kunlarda tomorqasi borlar yerlarga, dalasi borlar esa bog'orog'larga oshiqmoqdalar. Zero mevali va manzarali daraxtlar tabiat ko'rki, musaffo havo manbai bo'libgina qolmasdan, to'kinlik, farovonlik, muayyan daromad garovi hamdir. Mazkur masalaga davlatimiz rahbari barchaning e'tiborini qaratib, kechiktirib bo'lmaydigan chora-tadbirlarni belgilab bergan edilar. Bu borada Sirdaryo viloyatida o'tgan yil kuz faslida 5 million 600 ming tup ko'chat ekilgan bo'lsa, 1-martdan boshlab yashil yillik, 1 yillik umummilliy harakati doirasida 8 million 800 ming tup mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekish reja qilingan. Albatta, bunday amallarda bahorning har bir kuni g'animatdir. E'lon qilingan dolzarb 40 kunlikda sirdaryoliklarga ko'chat ekish jarayonida yaqinda yordam berish maqsadida O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tashabbusi bilan joylarda tajribali agronomlar, usta dehqonlardan iborat Respublika ishchi guruhi shakllantirilib, Sirdaryo viloyatining barcha hududlarida tomorqa egalariga yaqindan ko'mak ko'rsatilmoqda. Jumladan viloyatning chekka hududi hisoblangan Sardoba tumanida har bir tomorqa xo'jaliklariga kirilib, yerdan yanada samarali foydalanish sirlari o'rgatilmoqda. Shu o'rinda aytish kerakki, barchani ham sifatli daraxt ko'chatlarini topib ekishga imkoni yetmaydi. Shuning uchun Respublika ishchi guruhining tashabbusi bilan tumandagi mahallalarga serhosil ko'chat navlari vodiy viloyatlaridan yetkazib berilmoqda. 100% 226 ta mahallamizni bir qishloq va bir mahsulot tamoyili asosida uni tabaqalashib ajratib olish. Bugungi kunda tomorqa xizmat imchilar orqali mana xonadonlarda matakultivatorlar olib kelib, boquvchisini yo'qotganlar, imkoniyati cheklanganlarga mana bugun biz tomorqalarni haydab beryapmiz. U mana namunali xonadonlarda olib kelib ko'rsatib, ko'rgazmali seminar qilib beryapmiz. Urug'lar, ko'chatlar tarqatyapmiz. Bugungi kundagi oziq-ovqat xavfsizligiga bo'lgan muhtaram boshimizni topshirig'iga binoan har bitta mahallada, har bitta ko'chaga har bitta mutaxassislarimizni, agronomlarimizni biriktirib, xalqimizga, mahalladoshlarimizga, viloyatimiz ahliga beminnat xizmat qilmoqdamiz. Bundan tashqari respublika fermer dehqon xo'jaligi tomorqa yer egalari tomonidan mana tavsiyalar va tavsiyanomalar ishlab chiqildi. Bular nima uchun? Bular har bitta bu tavsiyalar ichida masalan 12 ta viloyatimizni tuproq iqlim sharoitiga mos va unda tez pishar, o'rta pishar, kech pishar navlarda ham mana nimalari kelib chiqilgan. Bunda asosan poliz, sabzavot, ko'chat, mevali ko'chatlar, manzarali ko'chatlargacha qaysi tuproq iqlim sharoitida qanday ob-havoga, sovuqqa chidamliligi, issiqqa bardosh berishligi mashlar ham tavsiya qilib o'tilgan. Shu bilan birgalikda nafaqat bugun qishloq xo'jalik ekinlari, unda paranda, chorvachilik bo'yicha, asalarichilik bo'yicha keyin chorvadorlarga ham tavsiyalar berilgan. Mana shu tavsiyalarni har bitta bugungi seminar ishtirokchilari har bittasiga biz o'zimiz tarqatdik. Tumanning Navruz mahallasining Sohil ko'chasida ishchi guruh tomonidan uyma-uy yurib tomorqadan samarali foydalanish holati o'rganildi. Norquziyevlar xonadonida o'tkazilgan sayyor seminarda ko'chat ekish amallarini tezlashtirish, aholiga bu borada yaqindan ko'mak ko'rsatish, hududga mos ko'chat navlarini joylashtirish bo'yicha tomorqa xizmatlari agronomlari va usta dehqonlarga tavsiyalar berildi. Masalan, Norquziyevlar xonadoniga 24 sotix tomorqa biriktirilgan bo'lib, yiliga 35-40 million so'm daromad topadi. Ro'zg'origa bozordan mahsulot deyarli sotib olinmaydi. Ishchi guruh ushbu xonadon misolida yanada ko'proq daromad topish yo'llarini o'rgatdi va shu tajribani barcha xonadon sohiblariga yetkazish bo'yicha vazifalar belgilandi. Kartoshka ekamiz, chesnok, piyoz ekiladi, no'xat, lobiya, bolgarskiy, karam ekamiz, pomidor, sabzi, lavlagini ikki xili, qizil lavlagi va qand lavlagi ekamiz. O'zim zorimiz bor. Mana shu tomorqamizdan olingan mahsulotlar oilamiz ehtiyojidan ortirib, mana shu bozorlarga beramiz. Kam ta'minlangan oilalarga beramiz. Mana shu tomorqamizdan olinadigan mahsulotlardan olinadigan daromadlarimiz 30-35 million bo'ladi. Seminarlarga mahalla raislari, hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari taklif etilib, tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlashda ularning yordamidan ham foydalanilishi ta'kidlandi. Fermer kengashi bilan, agronom bilan birga hamkorlikda har bir xonadonda kirib, tomorqasi unumli foydalanish, har bir qarish yeridan maqsadli foydalanib va oilasiga, oilasini orttirgan
qishloq xo'jalik mahsulotlarini o'zimiz ichki bozorlarga sotib, aholimizga arzon sifatli dehqonchilik mahsulotlarini yetishtirishda o'zimizni tavsiyalarimizni berib va targ'ibot tashviqot ishlarini olib bormoqdamiz. Bundan tashqari issiqxona quraman degan tadbirkorlar har bir oila tadbirkor bo'yicha mana bu bannerimizda ko'rsatilgan parrandachilik, tikuvchilik, issiqxona xizmat ko'rsatish, avtomobillar yuvish sohibchalari va boshqa yo'nalishda turdagi tadbirkorlik yo'nalishida bo'yicha kredit olib berishda amaliy yordam berib, hozirgi 15 nafar tadbirkorlik faoliyat yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari biz rejamiz bo'yicha Navruz mahallasi 2624 million ajratilgan yil davomida o'sha har bir shu berilayotgan summani tadbirkorlarga bo'lish istagi tadbirkorlarga berib, tadbirkorlarni rivojlantirish va aholi ish o'rinlarini ta'minlash. Muhimi ko'chat qadash bilan birga uning parvarishi, suvi, o'g'iti, kasallikka qarshi kurashish masalalari ham shu yerning o'zida hal qilib ketilmoqda. Ushbu ko'chatlarga agarda mehr berib parvarishlansa, albatta bir kun kelib bog'orog'lar bo'lishi, yaydoq joylar so'lim go'shalarga aylanishi bilan bir qatorda tomorqa yer egalariga qo'shimcha daromad manbai ham yaratib berilmoqda. Masalan, Mahkamovlar oilasiga 20 sotix tomorqa yeri biriktirilgan. Shundan 8 sotixiga issiqxona tashkil etilgan. Pedagoglar oilasi bo'sh vaqtlarida tomorqa yerlarda mehnat qilib qo'shimcha daromad topadilar. 3 martagacha hosil olib, nafaqat o'zlarining balki elimiz dasturxonining ham to'kinligiga hissa qo'shib kelmoqdalar. Tomorqamiz 8 sotixni issiqxona ko'rtirganingiz bu ikkinchi hosilimiz. Birinchi hosilimiz chesnok edi. Bu qishki hosil. Pomidor ekkanmiz 2800 tup. Tashqarida yana kechki chesnokimiz bor. Quyon boqamiz, qo'y boqamiz. Asosan daromadimiz shundan. O'zimiz oilaviy o'qituvchimiz. Qaynatam, hammamiz, xo'jayinim o'qituvchimiz. Maktabdan keyin bu ishlar davom ettirib ishlaymiz. Yilga daromadimiz chesnokdan 8 ming so'm daromad qildik. Mana bugun xonadonimizga fermerlar kengashidan tashrif buyurishdi. Bizga kerakli maslahatlar berildi, qo'llanmalar berdi. Xudo xolosa kelib, qo'llanmalardan foydalanib, yilga 50 million emas, 100 million, 150 million daromad olishga harakat qilamiz. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa egalari kengashi tomonidan bugun Sirdaryo viloyatining Oqoltin, Xovos va Sardoba tumanlarida amaliy o'quv seminar tashkil etilyapti. Seminar tashkil etishimizdan maqsad aholi tomorqalarida bahorgi ekinlarni ekilishi, aholiga ko'mak berish, yordam berish, kitoblar tarqatish, qo'llanmalar berish va shu bugunning o'zida Vodiy viloyatlaridan Andijon viloyati va Quva shahridan kelgan mirishkor dehqonlarimiz tomonidan mahalla aholiga o'zlarining bilimlari bilan, tavsiyalari bilan ko'maklashib, o'rgatib tushuntirish va aholimizni shu orqali o'zini mahalla aholini daromadlarini ko'paytirishga ko'maklashish. Shu o'rinda andijonlik usta dehqonlar tomonidan xonadon sohiblarining tomorqachilikdagi bilimlari oshirilib, bugungi daromadlardan bir necha karra ko'proq foyda olishlari mumkinligi tushuntirib o'tilmoqda. Mana shu pomidorini, mana shu mevasi, ha, 3-chi shoxda chiqish kerak edi. Quyosh nuri kam bo'lganligi uchun bu tepada soldi. Shuning uchun pastda mana nimalar chiqib ketyapti. Ona xomtay deymiz, uzun xomtay qilgandek. Shu hamma narsa kuchli shu ovoradi. Shuning uchun har kuni bir xomtay qilinadi. Mana chiqishiga mana jichcha bo'lib shuni xomtay qilib qo'yiladi shuni. Keyin shu narsani qaytadan mayga ekib chiqamiz. 5ga 5 qilib ekaveramiz. Bir hafta tomir oladi. Buni teplitsaning ichiga ekib bo'lmaydi lekin. Tashqariga ekiladi. Buni zax suvini qo'yib, hozir buni tomiri shunday zaxda turibdi-da, rivojlana olmayapti. Bu endi bundan battar sarg'ayib ketadi bu. Saraganda ham hosil tashlab yuboradi. Gulini tashlab yuboradi. Shuning uchun buni tezda uni lopatkalab turib, buni lopatkada mo'g'ishiga. Agatini pushtan emas. Agatini ichini bog'lab, buni ustiga tashlaymiz ehtiyotlik bilan. Qancha chuqur qilsak, pastdan suv qancha nima bo'lsa, tomiri suvga qarab intiladi. Intilgan sari hosilni o'g'it shuncha olib hammaga beradi. Albatta, daraxt ko'chatini ekish uchun ham amaliy bilim va ko'nikma zarur bo'ladi. Har bir xonadonga 5 donadan sara navli mevali ko'chatlar tarqatilishi barobarida uni ekish, parvarish qilish, o'g'itlash borasida ham seminarlar davomida aholining bilimi oshirib borilmoqda. Qaraganimizda mana birinchidan shoh chiqadi. To'g'rimi? Shunga qarab 3dan 2sini olib tashlaymiz, biri qoladi. Mana ikkinchisida bu yerda oladi. Bu ikkisi. Chiqqan lider, lider shohimiz, oxirgi kuch beradigan shoh shu. Shuni mana chi tevaroqdan kesamiz. Nima sababda shunaq qildingiz? Xullas, ona zaminimizning tuprog'i oltinga teng. Unga qadalgan har bir ko'chat bir kun kelib daraxt bo'ladi. Faqat e'tibor bo'lsa bas, ushbu ko'chatlar bog'i rog'larga aylanadi. Ulardan esa el-yurt bahramand bo'ladi.